Muammo bo'lsa, bu qizil rang ko'rsatadi. Demak, aytadiki, ismingiz kim? Halima. Halima, onam ismlari ekan, qarang. Halimaxon, qarang, aytadiki, mana, Halimaxon, qara, qizardi, demak, sani yuragingda muammo boshlanyapti. Yuragingga ahamiyat bergin deydi. Lekin sizni sezmayapsiz. Siz shunga qarab bilib olasiz. Ha, demak, yuragimni tekshirtirishim kerak ekan, demak, muammo boshlanayotgan ekan, siz уже oldini olasiz. Yoki yashil rangga kirib qoladi, yashil rang bo'ladi, mosh rangga o'xshab qoladi. Mana bu sharfingizga o'xshagan rang kirganlar ham bor. Mana bu ko'proq shunga o'xshayapti manda ham. Demak, o't pufagingizda yoki oshqozoningizda muammo boshlanadi, lekin siz og'riq sezmayapsiz uni. Siz buni ko'rasizda, a, demak, bu oshqozonim bilan anaqami, o't pufagimni tekshirtirishim kerak, borib tekshirsangiz, sizda o'sha yo воспаление boshlanayotgan bo'ladi, yoki tosh yig'ilayotgan bo'lsa, siz shuni oldini olasiz. O'tib ketgandan keyin davolagandan ko'ra oldini olgan yaxshiroqmi? Ana qarang, bu diagnostika ham qilib beradi. Shunaqa aqlli narsa. Shuning uchun bu kasal, bu стрелка mizda, masalan, qarang, yassi oyoqlikni oldini olasiz, artritni, artrozni, грыжа ni, позвоночный qiyishliklarni, сахар larni anaqa. O'zi ishimiz, biza kasallik oldini olishimiz kerak, davolash emas. Agar bittasi, agar o'ziga ahamiyat, nechta kasal kelib chiqadi, bitta shuni o'zi bilan siz nechta kasalni oldini olgan bo'lasiz. Oldini olgan yaxshiroqmi kasal bo'lgandan ko'ra, to'g'rimi? Ana ko'rdingiz, mana shunaqa xususiyatlari, natijalar chiqqan bizada. Rahmat.